Yurtimizda ro'y berayotgan barcha islohotlarning asosi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida mustahkamlab qo'yilgan insonparvarlik, fuqarolar hayoti, erkinligi, shani, qadr-qimmati va boshqa huquqlarning oliy qadriyat sifatida tan olinishi ushbu hujjatda keltirilgan kodekslar mazmuniga singdirilgan. Prezidentimizning 2020-yil 21-maydagi farmoniga asosan ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan bir guruh shaxslar af etildi. Mazkur hujjat ijrosi yuzasidan viloyatimizda amalga oshirilayotgan ishlar misolida mavzuni davom ettiramiz. Ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan, qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi PF 5498 sonli farmonga asosan Surxondaryo viloyat Ichki ishlar boshqarmasi 41-son manzil koloniyasidan 8 nafar shaxs muddatidan avval ozod etilib, 7 nafarining jazo muddati teng yarmiga qisqartirildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020-yil 20-maydagi ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi PF 5498 sonli farmoniga binoan hamda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 93-moddasi 23-bandi va O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 76-moddasiga asosan quyidagilar af etildi. Asosiy jazodan ozod qilinsin: Mirzayev Sadriddin Abdurahmonovich. Asosiy jazoni o'tashdan muddatdan ilgari shartli ozod qilinsin: Abidjonov Ozod Salimjonovich, Bozorov Hasan Abdurahimovich, Bozorov Husan Abdurahimovich, Jabborov Chori Qodirovich, Rozig'ov Ilhom Mamasaidovich, Hojamqulov Nurali Fayzullayevich, Shokirov Abdurasul Karimovich. Shuningdek, o'talmay qolgan jazo muddatini 2dan 1 qismiga qisqartirilsin: Azamov Abdulaziz Abdullajonovich, Aminov Sharofiddin Gulmirzayevich, Kapayev Akmal Jo'raqulovich, Muhammadov Xolmomon Adinayevich, Sultonov Faxriddin Umiraliyevich, Shokirov Hasan Karimovich, Rahmonov Elyor Komilovich. 2016-yilda shu jinoyatni sodir qilib, Surxondaryo viloyat Ichki ishlar bo'limida qo'lga olindim va 6 yil ozodlikdan mahrum etildim. Mana bugun muhtaram prezidentimiz roza Ramazon oyida bizlarni af qildi. Bo'layotgan islohotlarga o'z hissamni qo'shmoqchiman. Davlatimizga, xalqimizga rahmat aytaman hammasiga. Ishonchli oqlashga harakat qilaman. Qilmishining qonunga xilofligini anglab yetgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan shaxslarga o'z oilasiga va jamiyatga qaytish, ijtimoiy moslashish imkoniyatining berilishi xalqimizning kechirimlilik, rahimdillik va bag'rikenglik kabi azaliy qadriyatlarining amaldagi yorqin ifodasidir. Mana bir ulug' ayyom kunlarda af munosabati bilan mana o'g'limiz Ilhomjonga muddatdan oldin uyga ruxsat berishdi. Buning uchun xalqimizga, davlatimizga rahmat. Albatta, kelajakda o'g'limiz bilan ishonch bildiramanki, vatani uchun, xalqi uchun, ota-onasi uchun xizmat qiladi. Qumqo'rg'on tumanida istiqomat qiluvchi Jabborov Chori Qodirovich 2000-yilda jinoyat ishlari bo'yicha Surxondaryo viloyat sudining hukmiga ko'ra 9 yil muddatga ozodlikdan mahrum etilgan edi. Jazo muddatini o'tash chog'ida bir necha bor qonun buzilishi holatlariga yo'l qo'ygani bois unga yana muddat qo'shilib, 2021-yil 26-avgust kuni jazo muddati tugashi belgilangan. Mazkur hujjat unga ham muddatidan avval oilasiga qaytib, hayotini yangidan boshlash imkonini berdi. 21 yillik umrim o'tib, yaqinlarimdan didor ko'rishib turibman. Buni kim qanaqa his qiladi bilmadim menda, lekin bu juda og'ir. Bundan keyin jamiyatni yuksalish, rivojlanish uchun men o'zim hissam qo'shaman, bu imkoniyatdan men unumli foydalanaman. Bu didorlashuvlar to'g'ri yo'lda, obod yurtda, ota-onang va yaqinlaring seni kechirgan holda qarshi olishidir. Albatta, shunday qutlug' kunlarda adashgan dilbandani bag'riga bosgan yaqinlarning shodliklari cheksiz. Ayniqsa, onaizorning bir olam orzulari va o'y-fikrlari hech kimni befarq qoldirmaydi. Hayit namozlarida bavrim to'lib qoldi, Xudoga shukr, bavrim to'lib qoldi, hovlim to'lib qoldi. Ulug'ayim kunlari keldi mana, Xudoga shukr. Mazkur farmonning aynan muborak Ramazon hayiti arafasida imzolanishi kechirimlilik xalqimizga xos azaliy qadriyat ekanligining amaldagi isbotidir.